Ай-яй-яй, девушки, танцуйте давай, девушки. Shinamay, shinamay. Aladim, oying kelsa telefon qilgin dedingiz, mana keldilar. Qayerda edingiz? Bekorchilikdan mana nima tog'larga borib, akalar bilan mana tosh o'ynab keldim. Oyim akalar bilan tosh o'ynab kelayotgan ekanlar. O, man hattoki chorloqqa ham chiqmaganman. Qatortolga bordim. Adi oyim qatortolda ekanlar. O, Qatortol emas, jinni. Tolda salon bor. Ada oyim saunaga ham kiribdilar. Ahmoqmisan? Ahmadjon akalarim bilan kelayotgan ekanlar. Turdi qo'l. Surdi qo'l. Ana shular bilan do'ndozikka o'ynab keldim. Ada oyim Ahmadjon aka bilan do'ndozikka o'ynab ketdilar. Nima deyapti? Sizni tinmay so'kyaptilar. Katta nima to'rt qator she'r aytsinmi bo'lmasa? Ha? Mana ada oyim sochlarini bo'yatibdilar, makiyajni qilibdilar, tilini taqyaptilar. O, bu prokat bu hammasi prokat bo'lib, tushundingmi? Ha, ada oyim prokatga borib ketdilar. Bo'ldimi? Maza qildingizmi? Ha? Maza qildingizmi? Sizga o'xshab ketmas ekanman. Oyim o'zi kal ekanlar. Shake, madam shake, oh, madam, madam, madam shake.